karimov hokimiyatni bularga berayotgan etti. paytda karimovga aytdik bu kuchlarga hokimiyatni berma seni o'yinga olib keladi yuvib ketasan dedik Ammo haqiqatdan shunaqa bo'ldi kerakmaydigan odamga aylandi 50 grammi viski ichdi ketdius tomosha qilib o'tirdi bular yig'ilganlar boru yig'ilganlar Ular bilgan o'sha şey, majlisga qatnashmagan odamlar bor eng yaqinida hisoblanadigan odamlar boru ular o'sha yerga şey o'tirishga kayf qilishga dasturxonga chaqirilmagan nimaga hamma joyda ular balogardon hamma joyda ular bor edi ammo edibuchaqirilmagan nimaga ular o'zlari o'rab olgan o'zlari ichirib o'zlari gum qilib tomosha qilib o'tirishgan yonida doktor bor yuz metr turmaydi oxrана bor uzoqrotda turgan karimda adil tushganini ko'rgan doktor chaqiraylik desa shu doktor o'tiradigan joy berkitilib qo'ygan tashqariga berkitilgan inoyatni topshiruviga ko'ra